assalomu alaykum kanalimiz obunachilari bugungi videolarimiz futbol haqida bo'ladi kichik tanaffusdan so'ng milliy chempionatlarda navbatdagi marafonga start beriladi va ve jamoalar keyingi yigirma kunda to'rtta tur va yevropa kuboklarida ishtirok etishadi demak deyarli har kuni biz klublar futbolidan bahra olishimiz mumkin bo'ladi tabiiyki asosiy bahslarimiz dam olish kunlariga mo'ljallangan va biz ana an'analarimizga ko'ra navbatdagi ananusimizni taqdim qilamiz videolarimizni kuzatib borishda davom eting kanalga obuna bo'lish va like tugmachasini bosib qo'yish esdan chiqmasin <laughs>